Aziz obunachilar, mana sizlarga Buxoro mashina bozoridan pul topar gazellardan ko'rsatib o'tamiz. Video roligimizni yoqsa like bosasizlar, mehnatimizni qadrlash uchun podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmaysizlar aziz obunachilar. Sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Aka, mashina oldin ochasizmi? Ha. Mana bilsovkalar qilib taxlab qo'yilgan mashina. Motor holatlari. Motorlar sotka ekan aka. Balonlar. Juda joy holatda. Beskamirmi aka? Beskamir. Ishlari knopkada podlokotniklar qo'yilgan, chixol kiygizilgan. Rullar o'rnatib qo'yilgan. Ishki salon holatlari. Ana kolonka ham o'rnatib qo'yilgan. Aka, bu salarka ham yo gaz gami? Gaz, gaz, benzin gaz. Benzin gaz. Ramalari. Ramalar usulit qilingan, mana balonlar yangi. Resorlar ham usulit qilingan. Yashik o'rnatib qo'yilgan. Mashinani mana uzoqdan to'liq ko'rinishi. Mashinani yukxonasi. Mashinani uzoqdan to'liq ko'rinishi. Bilmayman aka. Aka, kuzov nechiga necha? Uzunligi 5.15. 5.60. Balandligi 2.30. 2.30 balandligi. 2.70. Ena 2.70. Yili nechi mashinani aka? 2013 yil. Gaz balon nechta? 5. 5 ta gaz balon. Puli nechi pul? 14.5. 14.5. 14 atrofiga kelishasiz. Barter variant vikup naqdga. Telefon nomeringiz? 614 8007. Nechilik? 90lik. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib, mana shu Isuzu Gazel pul topar yuk avtomashinasini sotib olishlaringiz mumkin aziz obunachilar. Aziz obunachilar, mana sizlarga Gazel bortovoy avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Motor holatlari. Motor pilta motor ekan. Mana akkumulyator holatlari. Metan reduktor. Balonlari juda ajoyib holatda. Ichki holatlar. Ideal состояниеda mana. Mashina resorlar mana usulit qilingan, orqa balonlari ham juda ajoyib holatda. Mana mashinani to'liq ko'rinishi. Orqa yukxona. Orqani yon tomondan ko'rinishi. Sizlarga motor holatlari bilan, rama holatlari bilan bir ko'rsatib o'tamiz. Aka, mashinam xarakteristikasini ayting. Kuzupnik, kuzup nechiga necha? 4.20 kuzup. Kuzup 4.20. Yana 2. Yana 2.10 desak. 2.10. Yili nechi? Yili 2000. 2000-yinchi yilda ishlab chiqarilgan. Aka, bu passajerskiy gazel gruzovik qilingan. Texpasportga problema bo'lmaydi. Yo'q, bo'yo. Hammasi bo'yo. Hammasi bo'yo. Pul nechi pul? 75 million so'm. 75 million. 70 million atrofiga bitadimi? Shunday. 70 million atrofiga bitib qoladi aziz obunachilar. Ramaga yorug'lari bormi? Yo'q.
3 tarpeda metan gaz balon qo'yilgan. 350 dan ziyodroq xullas. Bir zapravka bilan 300 dan ziyodroq yurar ekan. Telefon nomeringiz? 99. 99lik 108 4403. Mana shu telefon nomerlarga. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib, mana shu oppoq gazel avtomashinasini sotib olishlaringiz mumkin. Obunachilar, mana sizlarga UAZik avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Balonlari o'rtacha ichki holatlar. Barlar o'rnatib qo'yilgan tepaga. Orqa balonlari yangi, risorlar usilib bo'lgan. Orqadan to'liq ko'rinishi. Orqa yukxona. Mashinani pastdan ko'rish. Ikkita torpeda gaz baloni bor ekan. Aka Mo'jizjon, yili nechchi? 78-yilda ishlab chiqarilgan UAZik avtomashinasi. Puli necha pul deysiz? 24 million kammi? 20 atrofiga bitadimi aka? Yo'q, bitmaydi. 20 atrofiga kelishamiz deyaptilar. Telefon nomeringiz? 99 707 7197. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib, mana shu UAZ avtomashinasini sotib olishlaringiz mumkin. Aziz obunachilar, mehnatimizni qadrlash uchun like bilan podpisatsiya qilishni unutmanglar. Aziz obunachilar, mana sizlarga oppoq gazel avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Aziz obunachilar, mana videoga like bosasizlar, mehnatimizni qadrlash uchun podpisatsiya tugmasini bosishni unutmanglar. Mashina motori ishlab turibdi. Motor sotga motorda, akkumulyator Jaguar. Mana mashinani turishi, balonlari o'rtacha. Mashina shunga bo'lmagan ichki holatlar. Juda ideal holatda mashina. Chol kigizilgan, kigizilmagan nil olim tashlanmagan. Motor rama holatlari. Risorlar usilib qilingan, balonlar yangi, yashil bor. Ro'yobga yashaganman, mayti bu chiqar. Bu endi qora bozorga dedi. Sepsroni yurib turibdi. Aman. Sepsroni yurib turibdi, lekin qora bozor ro'yobiga o'rinmayapti. Mashinani yukxonasi aziz obunachilar mana. Yopasdan. Idorasiga boringiz. Mana mashinani orqadan to'liq ko'rinishi. Mana orqa risorlar usilib qilingan, orqa balonlar ham juda joy holatda yangi. Aka Mo'jizjon, yili nechchi? 2011 yil. Nech pul deyapsiz? 12 ming dollar. 11 atrofiga kelishi bo'ladimi? Naqd pul bo'lsa, barter yo'q, variant yo'q. Naqd pul bo'lsa 11 atrofiga kelishi bo'lar ekan aziz obunachilar. Yurgan nechta aka? 120 mingta o'zini ololpoq yurgan yo'llar. Telefon nomeringiz? 99lik 312 7161. Aka kuzupi nechiga nechi buni? 420 ga 180. Aziz obunachilar, mana Buxoro pul topar avtomashinalardan ko'rsatmoqdamiz. Aziz obunachilar, mana sizlarga gazel avtomashinasidan pul toparlardan ko'rsatishga davom etamiz. Videolarimiz yoqsa like bosasizlar, mehnatimizni qadrlash uchun podpisatsiya tugmachasini bosishni unutmaysizlar. Motor holatlari. Motor, plita motor, gaz reduktor, zapravочный аккумулятор. Motor joyib holatda. Balonlari yangi. Ichki salon holatlari padlakotniklar qilib qo'yilgan, chixol kigizilgan, nil olim tashlangan. Ichki salon holatlari. Avtosistemalari bor. Mana
ramalardan ko'rsatib o'tamiz. Bisorlar usulit bo'lgan, orqa balonlar ham yangi. Mashina bortli tentli, mana tenti ham bor. Mana orqa yukxonasi azobnachilar, akkuratni minilgan mashina. Mana aga aga bir minut kam mumkinmi sizga yil nachimin aga 2006-yil 2006-yil nechta gaz baloni bor 4 ta gaz baloni bor 4 ta torpeda gaz baloni bor bir zapravka bilan nechta yuriydi bir zapravka bilan 210 km yuradi 210 km yuradi mashina yil 6 2006 yurgan aniq yo'q Yurgani qancha? 280 ming yurgani. Bort 4.5 mi yo 4.30 mi? 4.20. 4.20 bortning uzunligi. Puli nech pul? 8 ta deyapmiz. 8 ta. 7.5 atrofiga 7200 ga beriladi. Aha, 7200 ga berilar ekan azobnachilar mana. Telefon nomeringiz? 91 lik. 923. 0340. 0340. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilib, mana shu oppoq Gazel avtomashinasini sotib olishlaringiz mumkin. Aziz obunachilar, mana sizlarga Gazel pul topar avtomashinasini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Hola, qani oching bunto. Motor holatlari, aziz obunachilar, mana. Filta motor, akkumulyator. Holati juda ajoyib, metan reduktor. Mana mashina ideal holatda. Bo'l tashang, to'g'ri? Tashab qo'ying. Hozir. Mana aziz obunachilar, mashinaning to'liq ko'rinishi, balonlari o'rtacha. Ichki holatlar juda ajoyib holatda, mana. Mashinamizning chixol kiygizilgan, chixol kiygizilmagan, kiygizilgan ekan, chixol kiygizilgan, nenolim tashlab qo'yilgan. Mana. Motor ramalaridan ko'rsatib o'tsak, resorlar usulit bo'lgan, orqa balonlari o'rtacha. Yashik bor. Mana mashinani orqadan to'liq ko'rinishi. Mashinani mana yukxonasi zobunachilar. Juda joy holatda. Yashik bor ekan bu yoqqa ham mana. Visor diskalar yevro. Sizdami to'g'ri bu? Nech pul deyapsiz buni? 10 deyapmiz. 10. 9, 9, 2 atrofiga kelishi bo'ladi-a, to'g'ri? Yo, endi 10 deyman, 11 deyman, deyman. Ha, 9.5 atrofiga. Shu 10 naqd tushib beramiz. Ha, ha, 10 naqd tushib beray ekanlar mana. Kuzi birinchi to'g'ri mu? Nechiga nechi kuzi? 4.35. 4.35 ha? Yana 2 bo'lsa kerak. 2. Balandligi ham shu 2 da. 2-dan ziyod. 2-dan ziyod. Telefon nomeringiz, to'g'ri? Mening bo'laman. Ha. Telefoningiz aytganmi? Bu yoqlar aka? Telefon nomeringiz ayting aka. Sizga boradi, siz telefoningizni ayting. Telefoningizni ayting. Videoga turibdiman ku o'zi. Yil nechi buni aka? 2009-yilda ishlab chiqarilgan mana Gazel avtomashinasi.
Aziz obunachilar, mana sizlarga Gazel fermer avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Motorini bitta motor ochib yuboring. Motor holatlari, motor sotka ekan. Injektor. Sotka injektor ekan mana. Akkumulyator holati metan bor. Noto'g'ri? Metan propan. Propan ekan. Mashina значит ko'p yurmagan. Propan bo'lsa. Balonlari yangi. Ichlari mana knopkada podlagodniklar qo'yilgan. Chixol kiygizilmagan, nenolim tashlangan. Mana mashinaning ichki salon holatlari, mana orqaga ham. Aha. Orqaga 4 ta o'rindig'i bor. Mashina mijgarda ekan, mijgar bor ekan. Mana audio sistemalari. Mashinani. Hammasi zavodskiy, orqa balonlar yangi. Resor usilit qilinmagan. Mashinani mana orqadan to'liq ko'rinishi. Mana orqa salon holatlari, orqa yukxonasi. Rafan yazdim uni. O'tali to'g'ri. Tomini yili nechchi? 2013. 2013 yil. Yurgan nechta dedingiz? 115 ming. 115 ming ta yurgan yo'li, o'zini halol pok yurgani. Puli nech pul? 10 ming. 9 yarim atrofiga kelish bilanmi to'g? 100-200 etib beraman. Aha, 100-200 etib beraman. Salom alaykum. Telefon nomeringiz? 97-lik. 97-lik. 292 88 barter variant vikup naqd pulga aziz obunachilar videolarimiz yoqsa like bosa sizlar mehnatimizni qadrlash uchun podpisatsiya tugmasini bosishni unutmaysizlar aziz obunachilar.